O'zbek she'r aytaman, bemalol bo'lsin. Boshimga yog' bitta sochim, bir kalib bitta osman. Har ko'chakdan ustaxon qazdorman, iflosman. O'lkaga xizmat qilishga ojizu bechoraman. Rishvat pora olishga misli araddosman. Fitnalidan ushbikunay do'stlar taqron boshim meni. Chavki munosib olishga odamiy assosman. Garchi o'zim xoini rishvat sitoni aylagar, chavkiga doim qolay deb sha'lai vasvosman. Men necha bildim oqibat pullarim qilmas vafo. Necha muddat nari ko'rsang inog'am kannosman. Oy mazlumi surush qilgan meni oxir tavo. Pul uchun yurgan darbadari kalvosman. Bemalol bo'lsin. Tashakkur, sipos. Boshqa xizmat bormi ukangizga? Salomat. Sizlardan ham siposguzor, tashakkur. Buni nashr qiling, kulli jahon bilsin. Men g'aribi mazlumni payomimni millati turktabor Afg'onistonga eshittiringlar. Bandai mazlumni tarafidan men bir bandai mazlum o'zbakman, tilimga iftixor qilaman bu tilimga. Tamom birodarlarga Amir Temurni tug'ilgan ro'zini tabrik aytaman. Rahmat. Salomat. Sizdan ham rahmat. Sipos, tashakkur. Sog' bo'ling.